Polistirol blok Jizzaxda ishlarimiz bor. Mana chuqur razmerda g'ishtimiz. 12 qalinligi 60 ga 30, 20 qalinligi 60 ga 30, 40 qalinligi 60 ga 30. Sifatli, shu kerakli narsalar ortiqchasi bilan qo'shiladi. Ishlarimiz. Bunda 12 qalin bo'ladi divanimiz. Bunda 20 qalinda yotqizib bo'lsa 30 bo'ladi. Mana bunda 40 qalinlikda bo'ladi uy qalinligi. Issiq, qishda issiq, yozda sovuq o'tkazmaydi. Energiya ekonom bo'ladi. Mana ko'rinishlarda qilganmiz, mana kleylab qo'yganmiz, kafel kley bilan. Chinnidek. Hamma narsasi ortiqchasi bilan qo'shiladi. Fibrani ham qimmati. Zakaz qilib qimmatdan qo'shamiz. Jizzax shahrida bemalol zakaz qilaverasizlar. Kafel kley bilan qilgandan keyin tushmaydi, tepsa ham uzilmaydi.